Tushunadilaring. Да. Nima sizlar o'yindan chiqmaysizlar boshlaring. Вообще boru yana bekinmachoqmi? Axir o'ynay qoldim, qiyinmi shu? Albatta qiyinda. Ha, judayam kulgili. U ishonyapsizmi? 24/7 o'ynayotasizlar ey. Nima qilibdi? Ну, to'g'ri, nima qilibdi? Mayli, bekinmachoq o'ynagan bo'la qolsin. Okey bo'lsa qidir. Bir pasdami? Да. Okey, masalan, bekinlaring, man esa qidiraman, давай, o'zim omborxonamda. Xo'p. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar o'sha Felix, yangi videomizga xush kelibsizlar, bolalar. Короче, так hozir biz sizlar bilan bekinmachoq o'ynayotgandik. O'shaning uchun endi aniqroq endi boshladik. Bismillah deb. Endi kutamiz yana bola ozgina. Albatta, bolalar, video boshlanishi oldin like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Bu kanalni ham tezroq 10 mingta qilibmi yoki, astag'firullah billah habibi. Bu kanalni ham tezroq 5 kami 3 k qilibmi sotib yuborish kerak, bolalar, деньги kerak. O'shaning uchun ham, bolalar, hozir obuna bo'lib qo'yinglar. Okey, bolalar, okey. Ну, okey, bola, manimcha soat yana necha minut qoldi ekan a? Taxminan yana 10 minutcha qolgandir, bolalar, nima deysizlar? Короче, bolalar, hali yana 10 minutimiz bor edi. Kutishga, lekin biz boshlayveramiz, chunki bizga можно. Давай, bolalar, 10 minut o'tguncha kartoshkani yig'ib olamiz, chunki sizlar bilan kelishganmiz. 12 minut kutib turamiz bekinishi, chunki ular вообще гениальный joyga bekinamiz deb o'ylashadi, lekin bolalar oddiy простой joyga bekinishadi. Ну, o'rganib ketganmiz, bolalar. Lekin men doim o'z vaqtidan ancha oldin boshlayman. Hozir ham yana 10 minut bor, lekin men boshlab yubordim уже. Lekin ishimni qilyapman. Okey, xo'p, bug'doy va kartoshka, kartoshka yana bug'doy bilan hammasi ekib oladigan bo'lsak, juda bugun lekin bug'doy kam. Ну, kartoshka ham deyarli hamma narsa kam lekin, bolalar. Nima ham qilamiz endi? Aha, okey. Okay, let's go. Come on, baby, come on. Xo'p, endi bo'lsa bo'lib qidirishni davom ettiramiz, to'g'rimi? Albatta, agar videomiz ozgina ovozda muammo bo'layotgan bo'lsa, makkalab qoladigan bo'lsam uzr, chunki men, bolalar, kuniga 10 talab video olaman. Bu esa juda ham qiyin, bolalar. O'shaning uchun ham noto'g'ri tushunmaysizlar, bola, okey? Okay, let's go. Hop, bu botda hech kim yo'q ekan. Endi esa qolgan joylarni qaraymiz. What the qiziq, bolalar. Bo'lmasa endi yana qaysi taraflar bor? Yana qaysi taraflar bor? Yo'q, bu tarafda yo'q. Uni bola ishlab oldin birpas topardim, bola, ishoninglar menga. Oldin shart topib tashlardim, lekin hali beri topganim yo'q ishlarni. Qanday? Как? Yoki mani uyim oldidami? Nima deysizlar, bo'lishi mumkin? Yo'q, mani uyim oldida emas ekan. Hop, bo'lmasa tomlarga qarash kerak, bolalar. Kirishi bekinishiga joy yo'q, joy ko'p. Qilaysan jitil. Ko'rmadingmi ularni? Oldinga tushirmaganmish qilib, yo'q, oldida yo'q ekan. Bo'lmasa, bolalar, taxminan yo'q, bu yerda. Stop. Who is it? Who are you, nigger? Who are you? Xullas, san topdim. Birinchisi topildi. O, Felix, nechinchiman? Albatta, birinchi. Nima? Да. San juda ham простой bekinganing uchun birinchi bo'lib topilding. Ну, okey. Bo'lmasa qolganlarni qidiramiz endi. Xo'p, ну o'zi ikkitagina uy qoldi. Endi bitta qoldi. Mana bu uy, lekin bu uyda bitta ham житель yo'q, bolalar. O, от души jigarim. San ham topilding endi. San ham hozir joyingga borib qo'yadigan bo'lsak, чётки bo'lib ketadi. Okey, bolalar. Endi esa oxirgi житель qoldi. Xo'p, oxirgi житель qayerda bo'lishi mumkin? Когда голова работает, диплом нихуя не нужен. Okey, bu yerda yo'q ekan, bolalar. Ну, qidirishni davom etamiz. Xo'p, tomlarda bo'lishi mumkin u. Lekin tomlarda ko'rmayman. Yoki o'rmon tarafga ketaverganmikan, nima deysizlar? Ketavergan bo'lishi mumkin, undan kutib oladi yoki mana bu daraxt orqasidami? Chunki uni mana shu daraxt orqasiga bekib oladi. Yo'q. O! Yo, san topib oldim-ku, житель cha. Xullas, sen uchinchisan, manimcha uchalang ham bir vaqtda topdim. Bu esa judayam zo'r. Ano, Felix, endi san bekinasan. Man, ну, okey, bo'lmasa mana shu o'zi turadilar ekanlar, mana shu man ishonlaring, shunaqa joyga bekinaman deb shundoq surib yuborish kerak bolalar. Sekin orqa tarafdan o'tirib, bolalar. Bo'lmasa bo'ldi, hozir anaga chiqib olamiz, keyin tomdan tomga sakrab turib, bitta joy bor, o'sha yerga o'tib oladigan bo'lsak, hammasi чётко bo'lib gullab ketadi, bolalar. Albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Ну, agar sizlar ham qishlog'inglarda ishlar bilan bekinmachoq qilmoqchi bo'lsanglar, ну, mana sizlarga ideyalar. Xo'p, okey, bo'lmasa qarashmayapti eshitdilar. Eshitdilar, ko'rinmayapti deb umid qilaman, bolalar. Va bunaqasiga, shunaqasiga, bunaqasiga va bo'ldi, bolalar. Endi mani hech kim topolmaydi bu yoqdan. Ну, normal joylashib qoldim. Endi esa kutish kerak, bolalar, keladimi ular, yo'qmi? Ну, bo'ldi, hali yana 5-6 yil kutamiz manimcha. Ular aytish kerak edi, qidirlar yo'qmi, bolalar. Ana уже qidirishni boshlashibdi, bolani yugurib yuribdi dala mushugiga o'xshab. Ну, okey, u ana bo'ldi, sekin ko'rib qolmasin, bu tarafga o't. Bu tarafga o't. Bolani sizlar ham ko'ryapsizlar, ana yerda yuribdi. Dana yuribdi, bolalar. Sekin astalik bilan без паники, don't worry, qayoqqa kirib ketdi. Ну, hozir ham bu yoqqa qarab chiqyapti bitta житель. Yoki uchalasi ham, ну, bilmadim, bolalar. Qo'yalari ko'rinmayapti o'zim uyimdasidan. Oy, bo'l, tepaga chiqib oldi крыса. Ana tepaga chiqib oldi, bolalar. Стоп, man oldin kelmoqchiman. Ish qilib, bola, mana oldin kelayotgan bo'lsin. Bo'lmasa qochib qolish kerak pastdan, tepadanmi? Ha, yo'q, bola pastga tushib ketdimi? Yo'q, may bola qaytadan tushyapti, ancha yiqilib ketgan. Okay, let's go. Qidiryapti, yuguryapti. O, maza faza yur. I, bola bu yoqqa kelyapti. Ko'rib qolmasin. Yo'q, may bola bu yoqqa o'tgan yo'q hali beri. Ну, u yoqqa qarayapti. O'sha yo'qolib ketgin san. Okay. Ну, qarayapti, o'zimni tashlamoqchiman mana. Стоп, стоп, sekin, sekin, astalik bilan, bola. Yo'q, sekin, ko'rib qolmasin. Ko'rib qolmasin, yaxshiyam ko'zim bu tarafga qaratmayapti. Mos topib olgan bo'larmidi? Ну, qani? Qani? Qani yaramas? Ha, yo'q. Yoqqa kirib ketdi, bolalar. Bu yuribdi, короче, u yoqdan bu yoqqa qidirib. Lekin bu qo'rqib ketyapman, ishoninglar, shunaqa u yoqdan bu yoqqa yugurib qidirib yotibdi. Ну, давай, bola, sekin boshiga bekinib olsamkin yoki mana shu joy idealmi? Yana kelyaptimi? Ha, charchamagan odam ekanda. Manimcha yana qaysidir joy qolib ketdi. What the bola yiqilib o'lib qoldi. Ну, bola judayam kulgili, lekin ishoninglar, yana yiqilib o'lib qoldi. Ham turibdi. Okey, sekin. Ha, Felix, topdim. Nima? San o'tib turding hozir san. Yo, u ikkinchisi nima, birinchi emas, uchinchisi o'lib ketdi hozir. Voy yaramas, крыса bundoq qoplab olgandim man buni. Ha, o'zi bilganim kerak, не то turavering shundoq yaramaslar. Ну, shundan topildimi? Да, xuddi shunaqa. Ukam, san easy topding, easy. Ha, o'zi chiqib berganimdek easy topasan-da, ukam. Ha, bo'pti, bo'lmasa bolalar, вообще da bu topib olish uchun, ну, manimcha bola o'yin yetadi bugunga. Endi bu yog'i erta yoki indinmi, nima, bilmadim. Okay, let's go. Qalaysizlar? O'zi oldilaring masalan, turavering sani. Bo'pti, man короче, zerikdim, bora qollaring ham o'ynayman endi bekimachoni. O'zlaring bir narsa qilasizlar, xullas. Xo'p, bolalar, hammaga xayr. Sizlar Felix va keyingi videoda ko'rishguncha xayr.